Равшан Нур деген профилден сауал берептілер. Бұраларымыз, ассаламу алейкум ұстаз, сауал. Аллах Таала Ясин сүресі 6-чы аяттан башлап, әуәл пайғамбар юборылмаған жахил қауымға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямны юборғанлығын айтады. Мүлк сүресінің тафсирін оқысам, 8-чы аятта һәр яңгы грух жаһаннамға ташлануучылардан сізге огохландыручы келмегенмиди деп сорадылар екен. Енді арабтардан та пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келгүлләрече түрлі ширк амалларын кылып өткәнләрдән һәм жаһаннамға ташланганда да шундай деп сораладымы? Соралса безгә юборылмаган иде диешке хаккы булып калмайдымы? Ясин сурасындагы аятка асалсан, шуны түшүнтүрүп берсеңиз дептиләр. Шу савал белән иншааллах сөхбәтне якүлләйбез. Хоп, савал фитрат, ахли фитрат хакыда булыпты. Яни әйтәптләр ки, Аллаһ субханаһу ва тааля пайгамбар алейхи салату ва саламны юборганлыгын Ясин сурасыдә 6-нчы аятта әйтәптләр. Яни 6-нчы аятыдә сезләрнең ата-аналарыгызгә килмәгән пайғамбар келді. Яғни білмеген мағынада. Пайғамбар келді, оның ергешілік хақыда, алақыда. Мүлк сүресі де, сіздерге мүнзид бар ма келмеді? Десе, олар келгенеді дейді. Бұңге оқшаген бар, бұны атрафыда бір қанча аятлар, бір қанча хадислер бар. Умуми мағынаны чықарген ғуламаларымыз, Ahli fitrat məsələsi də üç xil fikrinə yetişkən. Birincisi, ahli fitrat fərzən bir kişiyə Allah subhanahu wa ta'alanın risalatı yetib barmadı. Mutlaqa yetib barmadı. Onun vəziyyəti qanaqa bələdi. Desə, Allah ta'ala Qur'an-ı Kerimdə eytədi ki, A'udhu billahi minash shaytanir racim وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولَ Biz Расул юбормастан туруп, хич бир зотны, хич кимни азоплаучу болмаганмиз. Вома кунна муаззабина. Вома кунна муаззабина хатта набаса расула. Кунна кана билан исми фаил келса, бу иккаласи доимийликни билдирад. Hiç kaçan Allah Ta'ala risalat cönetmezden, davetini yetkazmezden durup adamlarını azaplamaydı. Bu ayetke göre iki yıl düşünce çıkardı. Birincisi, Allah Ta'ala her bitti insanın özünün davetini yetkazadı demek. Kıyamette hesap kitap, her bir insan hesap kitap kılınadı mı? Bundan şübhe yok mu? Yok. Demek her bir adamın Allah özü çünedigen tilde risalatı yetkazadı. Har bir inson o'zi tushunadigan tilda Alloh taolo unga risolatni yetkazadi. Qabul qilsa mukofotini beradi, qabul qilmasa jazosini beradi. Va shu joyda yana bir narsani aytish kerak. Alloh subhanahu va taoloning sifatlaridan biri laysa bidhollamin lil abid. Alloh taolo bandalariga mutlaqo mutlaqo zulm qilmaydigan zotdir. Zulm qilmaydi. Jahannamga kimni solsa adolat bilan soladi. Бойныңға қойады, яғни, жаһаннамға мұнасып іш қылғанлығын іспатлап береді. Бұндан сізді шүбхаңыз болмасын. Шұны үшін Аллаһтан панах сұрашымыз керек. Пайғамбар алейхи салату ва салам айттылар ки, «Мән нуқиша фақад үззиба» деділәр. Кім астайдыл хисап қылынса, ба тахқиқ азапқа кетеді. Оша хисапқа өзі ем азап. Лекин астайдыл хисап қылынса, құтыладыған адам жоқ. Біз немеден үмітвар боламыз? Аллахның рахметіден үмітвар боламыз. Аллах бізні көп гүнахларымызны кечіріп, өзінің фазилетіге қабул қылып, аз әмәлләрімізні етібарге алып, әсілі әмәлләрім керекмес Аллахта Аллахе. Бәнделігімізні, ізхарыны қабул қылген болса, иншаллах, шында біз рахметіден үмітвармыз. Хатта пайғамбар алейхи салату вассаламдан сұрашкен, сіз хәмі я Расулаллах? Дегенде, наам дегенде, мархам дегенде. Аллахның рахметі бүркемесе керам иман дегенде. Демек, ахли фитрат жүдейм кәм болады.
farazan biz topib chiqaramiz da farazan. Lekin aslida u Alloh taolo yetkazadi. Yuqoridagi oyatning bir ma'nosi shu. Yana bir ma'nosi yetmagan bo'lsa azoblamaydi. Uni faqat ahli fitratidan so'raladi. Farazan deylik, to'p bitta odamga yetib bormadi. Din mutlaqo yetib bormadi. Nima qilamiz desa, uni Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida yuqoridagi oyatga ko'ra risolatdan so'ramaydi. Risolatdan so'ramaydi. Nimadan so'raydi? Tavhiddan so'raydi. Buni qanday tushunish kerak? Biz hozir farazan uyqudagi odamlarmiz. Shu suhbatda o'tirgan, shuni tinglab turgan birodarlar o'zingizga savol bering. Tug'ilmasdan oldin qayerda edik? Kimni esida bor? Hech kimning esida yo'q, to'g'rimi? Lekin tug'ilmasdan oldin bor edik biz. Ruhoniy hayotda bor edik. Hali jasadga intiqol qilmasdan oldin mavjud edik. Nimaga eslolmayapmiz uni? Chunki uni Alloh subhanahu va taolo bizni jasadga kiritgan paytida esimizdan chiqargan uni. Nimaga risolat payg'ambar jo'natgan? Nimaga Alloh taolo payg'ambarni rasul qilib jo'natdi? Risolatdan maqsad nima desa, o'sha ruhiy olamda ilk yaralgan kunimiz Haq subhanahu va taolo bizdan va'da olgan misoq. O'sha misoqni eslatgani payg'ambar jo'natdi bizga dunyoga. Hozir esimizdan chiqqan ruhiy olamimiz. O'sha risolatni eslatgani payg'ambar jo'natgan. Risolatni qabul qilganlar avvalgi iymonini davom ettiryapti xolos. Yangitdan iymon keltirgani yo'q bular. Biz iymon keltirdik, risolatni qabul qildik, payg'ambarni payg'ambarimiz deb qabul qildik. Bunda nima hodisa bo'ldi? Avvalgi ruhiy holdagi iymonimizni tasdiqlab davom etyapmiz. Kofir nima qildi? Baddala. Iymonni o'zgartirdi u. O'zgartirdi, iymonni inkor qildi. Va'daga xilof qildi. Yolg'on gap gapiryapti. Bilib turibdi, fitratni qabul qiladigan narsani qabul qilmayapti. Endi birodarlar, o'lgan zahotimiz ko'zimiz ochiladi. Hazrat Ali'ning gaplari bor. Biz hozir uyqudamiz, o'lsak uyg'onamiz deganlar. O'lgan zahotimiz, ruhimiz tanadan chiqsa, tana o'ldi. Tananing faoliyati to'xtadi. Lekin ruh ko'zi ochiladi. Va avvalgi hayot qilgan ishlari hammasi ko'zining oldiga keladi. Ana o'sha paytda Haq subhanahu va taolo uni farazan risolat dunyoda yetib bormagan bo'lsa, eslatma unga yetib bormagan bo'lsa, birinchi eslatmadan so'roq qiladi. Tavhiddan so'raydi, qabul qilsa jannatga kiradi. Qabul qilmasa jahannamga ketadi. Bu haqida ham ixtiloflar bor. Ahli fitrat haqida ba'zilar juda xos fikr aytgan, ular ham hayvonlar kabi tuproqqa aylanib ketadi deganlari bor, lekin bu kuchli gap emas. Ba'zilar arosatda qoladi degan gaplar bor, ba'zilar jannatga kiradi-yu maqomi darajati bo'lmaydi deganlar bor va turli xil gaplar. Bu ahli fitratga yana mushriklarning xonadonida tug'ilib, hali din tushunchasi unga yetib bormasdan dunyodan o'tgan bolalar ham shu masalaga daxil bo'ladi. Buning ham masalasi shunga o'xshagan ikki xil, uch xil ixtilof bilan yechilgan. Ya'ni bu qat'iy qaror bilan qolgan gap emas. Shu o'rinda bir masalani aytib ketay. Inshaalloh Robbil alamin Al-Fiqhul Akbar kitobini oxirrog'ida kelamiz bu masalaga ham. Lekin hozir shu masalaga biroz to'xtalib ketay. Mavzuga muqaddima bo'lib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ota-onalari to'g'risida ikki xil fikr bor. Imom Navoiy rahimahulloh, xossatan Shofiiy mazhabi ulamolari, xossatan aqidada Ash'ari mazhabi ulamolari bu masalada Maturidiylar bilan ixtilof qilishgan. Nima deyshgan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning onalari jahannamda deyshgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning otalari jahannamda deyshgan. Va bunga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan qilingan ikkita rivoyatni dalil qilib keltirishgan. Bittasi bir odam kelib Nabiy sollallohu alayhi va sallamdan so'radi. Ayna abi dedi.
Otam qayerda dedi. Otasi vafot topgan edi. Otasi vafot topib musibat zada holda kelgan edi. Payg'ambarimizdan so'radi. Otam qayerda dedi. Deganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Inna abaka, inna abi va abaka finnar" dedilar. Albatta mening ham, sening ham otang jahannamda dedilar. Boshida otang jahannamda dedilar. Inna abaka finnar dedilar. Otang jahannamda deganlarda hali odam yig'ladi. Yig'lab ketayotdi, qaytib chaqirib turib keldilar-da, "Mening ham otam, sening ham otang jahannamda" dedilar. Endi hali odamga biroz taskin bo'ldi menimcha-da bu gap. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning rivoyatlari bu, sahih rivoyat. Tarbiya odoblari bu. Bir insonning musibati boshqa odamda ham bo'lsa yengillashadi. Bitta bammasa kanku degandik. Mana bu hadisni dalil qilib keltiradi ba'zi ulamolar. Maturidiylar nima deydi? Bu hadis rivoyatan avvalo zohir Yusuf davronga mana shu joyda yana bitta to'qmoq. Bu hadis zohir matn hisoblanadi. Zohir matn Qur'oni Karimda kelgan nas matnga istisno bera olmaydi. Uning o'rniga o'ta olmaydi. Qur'onda qanday oyat keldi? Alloh taolo aytdiki, "Va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Payg'ambar jo'natmasdan turib hech kimni azoblaguvchi emasmiz dedi Alloh taolo. Alloh payg'ambar jo'natmagan odamlarni azoblamaydi. Payg'ambar kelgandan keyin qabul qilmasa azoblaydi. U oyat mutlaq nas. Bu hadis ohad va undan tashqari zohir. Abi kalimasi, otam kalimasi arablarda ikki xil ma'noni beradi. Otam kalimasi arablarda ikki xil ma'noni beradi. Bittasi o'zining xos otasiga ham ishlatiladi. Ikkinchisi majoziy ma'noda amakiga ishlatiladi. Inna abi deganda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning otalariga risolat yetib kelmagan edi. Payg'ambarimizning otalariga risolat yetib kelmaganligi yuqoridagi oyatga ko'ra u kishini azobga mustahiq qilmaydi. Demak, innal asla fil kalami al haqiqatu idza ta'azzaratil haqiqatu yusawu ila al majaz degan qoida bor usulda. Jumlani haqiqiy ma'nosiga ma'no bersangiz jumla noto'g'ri chiqib qolsa majozga o'tiladi. Payg'ambarimizning otam jahannamda degan gaplari Qur'ondagi oyatga to'g'ri kelmay qoladi. O'zlarini otalarini aytadigan bo'lsa, nimaga? Payg'ambarimizning otalariga risolat yetib bormagan, Nabiy sallallohu alayhi va sallam hali payg'ambar bo'lmasidan bu odam o'tib ketgan. Ahli fitrat deyiladi u kishini. Deydi Maturidiy imomlarimiz. Dalillarni naqadar chuqur, naqadar mustahkam, naqadar asosga suyangan ekanligini ko'ryapsizmi? Imom Maturidiylarni adashganga chiqarib yuborishlik naqadar oson bo'lganidek, ya'ni tilda ularga raddiya berishlikdagi Imom Maturidiyning mazhabi ulamolarining quvvati shu qadar kuchli. Ular kabi sodda emas Maturidiylar. Bitta odam kalish desa ishonib ketaveradigan. Demak, Payg'ambar alayhissalotu vasallamning inna abi degandagi gaplari o'zlarining haqiqiy ma'nodagi otalariga to'g'ri kelmaydi. Abi kalimasidan ko'zlangan murod ota Abu Tolib hisoblanadi. Abu Tolibni aytdilar. Chunki Abu Tolib haqida alohida hadislar bor. U kishi haqida alohida oyat nozil bo'lgan. Innaka la tahdi man ahbabta walakinalloha yahdi man yasha. Xohlaganingizni siz yaxshi ko'rganingizni hidoyat qila olmaysiz, Alloh xohlaganini hidoyat qiladi. Abu Tolib haqida tushgan. Demak, bu hadis zohir ekan. Bir necha xil ma'nolarni ko'taradigan matn ekan. Bir necha xil ma'nolarni ko'taradigan matn bilan Payg'ambar alayhi salatu vasallamning dadalarini jahannamda deb qat'iy aytib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki qoida bor.
zonniy dalillar qat'iy aqidada hujjat bo'lmaydi. To'g'ri ekanmi gap? Yusuf Davron odamlarni aldayotgan ekanmi? Buning tagida naqadar kuchli va asosli dalillar bor ekanmi? Har o'rni kelganda eslatib ketamiz, ilm mustahkamroq o'rnashish uchun. Onalari haqida ham alohida hadis bor. Sahih hadis. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, onamni haqqiga istig'for uchun Allohdan ruxsat so'radim. Ziyorat qilishlik uchun ham Allohdan ruxsat so'radim. Ziyoratga Alloh taolo ruxsat berdi, istig'for aytishga ruxsat bermadi deganlar. Mana bu hadis ma'nosini Shofiiy mazhabi ulamolari, xususan Imom Navoviydan rahimahulloh, bu gap bor, aqidadagi ixtiloflar, e'tibor bering, aqidadagi furoatlardagi ixtiloflar. Ha, aqidada ixtilof bo'lar ekan, haqiqat bitta bo'ladi deb ketaverishlik chiroyli gap xolos ekan. Aqidada shu matnlarning zohiriga ko'ra ikki xil, uch xil ma'no ko'targanligi uchun turli fikrga borish mumkin ekan. Imom Navoviy aytadilarki, nima uchun Muslimda rivoyat bu? Nima uchun istig'forga Alloh taolo ruxsat bermadi? Chunki onalari mushrika bo'lgan. Mushriklarga istig'for aytish joiz emas deb oyati karimani Alloh taoloning ifodasini keltirganlar. Mushrikka istig'for aytib bo'lmaydi degan ma'noda. Bizning mazhab ulamolarimiz nima deydi? Bizning mazhab ulamolarimiz aytishdiki, bu hadis yana ohod. Ohodki zonniy dalolat bu. Qat'iy bu hadisga mustahkam yopishib ololmaymiz. Yuqorida ham subuti ham ohod edi, dalolati ham zonniy edi. Buni dalolati qat'iy bo'lsa-da, subuti zonniy. Ya'ni kelish yo'li yagona tariqadan kelgan, ya'ni ko'pchilik rivoyat qilmagan buni. Shuning uchun u oyati karimadagi va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula oyatini istisno qila olmaydi. Onalariga risolat yetib bormagan, risolat yetib bormagan odam ahli fitrat bo'ladi. Va ahli fitratni yuqorida aytganimizdek uch xil tariqasi bor. Yo Alloh taolo uni tavhiddan so'raydi, yoki so'rab o'tirmasdan uni tuproqqa aylantirib yuboradi, yoki nima qiladi? Qarosatda qoldirishi mumkin. Va Alloh taolo yaf'alu ma yurid. Xohlaganini qiluvchi zot. Yaf'alu ma yasha. Nimani iroda qilsa, nimani xohlasa, uni bajaradigan zot. Qarang, kichkina bir masala. Buning ichida Maturidiylarning dalillarini fahmi farosati bor odam yaxshi e'tibor qaratsa, juda kuchli asoslarga suyangan. Ming yillar mobaynida shu asoslar bilan ahli sunna va jamoani o'zida birlashtirib kelayotgan mazhab bu. Shu mazhabni bugun Yusuf Davron chiqib aytayaptiki, adashgan deydi. Adashganligi to'g'risida u yoqdan bu yoqdan matnlarni kesib olib turib odamlarga, odamlar tushunmaydigan auditoriyaga tashab aytayaptiki, qaray deyapti. Adashgan degan gapni aytayapti xolos, lekin matnlarni tekshirsangiz, matnlarda juda katta ma'no jihatidan xiyonatlarga yo'l qo'yibdi. Demak, ahli fitrat masalasi Alloh taolo albatta yetkazadi risolatini. Farzand yetmay qolgan bo'lsa, uning hisobini Alloh taolo o'zi biladi. Allohning irodasi, Allohning xohishiga qoladi ular. Ularni tavhiddan so'raydi. Javob to'g'ri bersa najotga, noto'g'ri bersa jahannamga ketadi. O'sha aql masalasi ishga tushadi o'sha joyda. Risolat yetib bormagan odamlardan aql hujjati bilan Alloh taolo hisob so'raydi. Yana bitta zo'r dalil chiqdi, ko'ryapsizlarmi? Ash'ariy Maturidiylardagi aqlning ya'ni o'rni risolat yetib bormasa aqldan so'raladi inson. Inson aqliga ko'ra Allohning yagona ekanligini topishlikka majbur. Aql topadi Allohning yagona ekanligini. Demak, Maturidiylar aql masalasini risolatdan ustun qo'ymas ekan. Bunga rosa ko'p dalillar bor, o'rni kelganda hozir mavzuning ichida ko'zga ko'ringan jihatlarni aytib o'tdik.
يا رب العباد وانتشت روحي.